bashoratlarga qisman ishonish yoki ishonmaslik har bir kishining o'ziga bog'liq. Har bir inson o'z e'tiqodi, dunyoqarashiga qarab xulosa chiqaradi. Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz 7-kanal dasturini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Bugungi mavzuimiz yaqin kunlarda hayotida o'zgarishlar ro'y beradigan ikkita burj vakillari. Munajjimlar burjlar vakillarining qaysi biri hayotda 180 darajada inqilob kutayotganini aytishdi. Ularning so'zlariga ko'ra, ikkita belgisining vakillari ular hayotga ko'plab kutilmagan hodisalarni olib kelishi mumkin. Ham yoqimli, ham unchalik yaxshi emas. Chayon burji shaxsiy hayotida o'zgarishlarni boshdan kechirishadi. Ikkinchi yarmi bilan janjal va nizolar bo'lishi mumkin. Bu ajralish yoki ajralishga olib kelishi mumkin. Astrologlar bu davr yaqinlaringiz bilan janjallashish bilan to'la ekanligini ogohlantiradi. Shuningdek, chayonlar fitna uyushtirishni boshlaydigan xayolparastlarning yomon ishlaridan ehtiyot bo'lishlari kerak. Tarozi burji hayotning moliyaviy sohasidagi o'zgarishlarni his qilish yaqin kelajakda ushbu belgining vakillari pulsiz qolish xavfi tug'iladi. Chunki ularni investitsiyalardagi muvaffaqiyatsizliklar va ishdagi muvaffaqiyatsizliklar kutmoqda. Astrologlar bu davrda xarajatlarning voz kechishni maslahat berishadi. Chunki tarozi haqiqatdan ham qo'llab-quvvatlashlariga muhtoj. Shu bilan bugungi videorolikimiz tugadi. Keyingi videorolikda ko'rishguncha, xayr aziz do'stlar, omon bo'ling.